Shunaqa bo'ladi. Yo'q, do'konlarda o'sha. Do'stlar, bilasizlar, o'zimizni brend Raya do'konlarda уже tavsiya qilaman sizlarga, do'stlar, ta'mi juda ham zo'r. Hozir man do'konda. Ichaveramiz, pulini to'laymiz. Sizlarga ham tavsiya qilaman, do'stlar. Mana, kelib qolamiz. Vah. Tabiiylik, bunday brend zo'rlar. Anorligi bor, nokligi bor. Ikkita olaman o'zimga. Hammasini olaylik. Hammasini olaman. Mana ishni deyaveramizda. Do'stlar, Tavsiya qilamiz, do'stlar. Sizlarga ham tavsiya qilamiz. Haqiqatan ta'mi zo'r. Tabiiylikda asosiysi. Tabiiy.